Nima gap sizlar bilan Mr. Azik. Bugungi videomizda men hozir anchadan beri video chiqarmay turganimning sababi mana Flat World'da qisqacha aytganda shahar quryapman. Endi o'xshashligini bilmadim-ku. Bola onalargacha bu. Mana Jakoniga. Keyin bolamaslar kuzim nasib buni ko'pchilik biladi, lekin bu eng zo'r narsa. Bo'la, birinchisiga ovozim past tuyulgan bo'lishi mumkin, chunki Minecraftda ovoz baland ekan. Normal Jakoy ham. Xo'p, yomg'ir yog'yapti, qaranglar. Shunchaki mana shu trotuarlar, hali mana yo'llar ta'mirtalab. Trotuar bo'ylab kelamiz-da, mana buni bilasizlar kerak. Command-ni blok. Shuna kelamiz. Mani o'qiymiz. Mana 7 ob-havoni tozalash. 7-raqam popoq qilsak, keyin kun 5 edi, 5. Hop. Dilam. Manida kreativ, survival, kreativ, hammani o'ldirish. Bayda biz Jakoni. Kelasi ham Jakoni o'ldirish uchun. Hop, endi men sizlarga narsa ko'rsatishga davom etaman. Mana bu panisa, manida yana bitta bor. Mana chichi o'rishibdi. Hop, bag'aydigan bo'lsa, qaydigan bo'lsalar, bayda ko'pchilik yotib qoladi. Bay yotib qoladigan-a? Baq bo'lsa davomlanib ketadigan-a. To'g'ri, hali ichini bezatmaganmiz. Hozir ichini bezatishdan ko'ra biz qurish afzal tutyapmiz. Lekin kranga chichi o'rganman, to'g'risi. Moshinaga prosta chichi o'rganman. Bayda shag'al, qurilish bo'lib turgan joy, yog'och, tosh, yana yog'och, g'isht. Mana moshinaga ham qisqacha o'zingizlar tushundinglar. Chichi o'rganmiz-da. Because that's so crazy. Mana kafe. Shunaqa to'xta. Cho'tta ishlar ortiqchalar qilyapti. Endi zo'r bo'ldi. Kafe bayda kerak narsalarni o'rnatdik. Mana olib kelib o'tirib olib qasr yeb, yana aytib chiqib ketsangiz bo'ladi. Hop, bayda garaj yoki ustaxona. Hozir kimlar qilishini bilmayman. Melisaxona to'g'ri qaranglar. Shu sal g'alatiroq, lekin armanida chidasa bo'ladi. Keyin men sizlarga mana buni ko'rsatmoqchiman. Qanday? Zo'r-a? Bu ham NBO ga o'xshaydi, lekin NBO emas. Mana tugmani aslo bosa ko'rmayman. Agar bosadigan bo'lsanglar, sizlarga feather falling beradi. What? Keyin mana feather falling bilan uylarga yetib olasizlar. Bir minut uyga. What the fuck? Baydagi xonalarning hammasi har xil. Kattasidan tortib kichkinasigacha bor. Eshigini bekitmadim. Bular kichkinasi, bular kattasi. Eng tepagacha chiqishga kuch yetamiz-ku. Bor ekan. Anchadan beri video chiqarmayapman. Shuning uchun shu video chiqarmasligim alohida sababi bor edi. Men bu shaharni quryap turdim-da. Eng yuqori qavatda qanaqa ko'rinadi manzara? Bag'dagilar to'liq blok. Bag'dagilar to'liq blok emas. Kranni ham upgrade qilish kerak. We back. Hello guys. I am Minecraft. Back. Me back. Slime.
Oh my goodness. Yeah, I'm done. Bo'la qarang, mana bunaqasida ko'rinadi. Endi chiqilsa umuman pashti bilmaydi, ko'rib bo'lganingdan keyin fitfayonda ko'rinadi. Men sizlarga katta xonalarni ko'rsatdim, endi kichkinalarini ko'rsataman. Mana shinamgina kichkina xona. Oh my gosh. Baga suv quymoqchi edim, lekin suv quysa bo'lmadi. Mana hozir ham qurishda davom etyapman. Yaqin o'rtada molni qurib oldim. Navbat. Endi nima qurishni bilmadim. Ko'pi uy bo'lsa kerak. Mana night vision beradi. Tem beradi. Tun. Chaqma boshlanyapti o'zi. Yomg'ir. Qilamiz endi kun. No. Нормальный нас o'g'rayapman bo'ldi. Buni faqat oldi tomonlariga emas, xolos, orqa tomonlariga shunchaki blok qilib qo'yganman. Xo'p, sizlar bilan mistrazik bo'ldi. Sizlardan iltimos videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hop, yaqin oralarda men bu shaharni mana orqasidan ochiq tomondan mana. Orqa tomonlar bor, mana shunda. Ashana yana bedrock bilan o'rab chiqaman. Mana itdan tarqaganlar paydo bo'lmasligi uchun. Sizlar bilan mistrazik bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, bu meni ko'tarilishim uchun eng katta narsa bo'ladi. Kelinglar bitta o'ynaymiz. 3 ta otaman tuxum, 3 tasidan хотя бы bittasidan jo'ja ochib chiqsang, hamma videoga like bosadi. 1 2 3. Ko'rdinglar? Ikkinchisida ochib chiqdi. Endi o'zingizlar nima qilishni bilasizlar. Iltimos sizlardan videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu gap ko'p takrorlanganiga yarasha obuna bo'larsizlar. Sizlar bilan mistrazik bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, menga hali biz yangi versiyaga o'tib mashina qo'shamiz.